Ben Adukat Nuri Türkel. Ankara'daki Uyghur Tadqiqat İnstitutu'nun teklifiga binoan bugun Amerika Kengash palatasi yana senatda ma'qullangan Uyghur kishilik huquq va siyosiy qonuniga munosabatlik ba'zi uchur va muloyizalar bilan sizlarni ta'minlamoqchiman. Xabaringlar bo'lgandek o'tganki 2 yil mobaynida Amerika Milliy Majlisi Kongressida hozir Uyg'urlar duch kelayotgan ham davom qilayotgan milliy qirg'inchilik, qonunsiz emgak silish qatorliq masalalarni diplomatik, qonuniy va siyosiy jihatlardan hal qilish maqsadida 3 qonun loyihasi tanishtirildi. Bunun birincisini 2019 birinci ayda iki senator Rubio, senator Menendez ve iki congressman Smith ve congressman Swazi tanıştırıp cemaatçilikten yüz görüştürgen. Yani bu deslep kademdeki bu nusxası tanıştırılgandan keyin bizningki dünyanın her qaysi yerlerindeki Uygurlar bu tunji qitim Uygurlarning tarixida bir chet eldeki bir hükümet, chet eldeki bir milliy majlisi qonun tuzib Uygurlarning siyosiy, ijtimoiy huquqini, eglik huquqini qo'g'dash uchun shunday bir tadbir qo'llanayotganligidan nihoyatda hayajonlanib bu mesele qiziq so'z deymiz aylanib kelayotgan. Endi bu qonun tanishtirilib o'tgan yili 9 ayning 11 kuni Amerikaning senatdan ya'ni Kengash palatasidan ovoz qo'yilib birdek ma'qulliklar o'tgandan keyin buni House'ga Avam palatasiga yo'llab bergan. Yo'llab bergandan keyin Avam palata a'zolari bu Kengash palataning nusxasini yani senat nusxasiniki kuchli bo'lmaganligini, bunun meselelerinin negizlik halkılık yerlerini o'ngisholmaydiganligini ko'z tutib, onunla yeni iki maddani qo'shib, bu embargo, sanctions provision deymiz. Onundaki yeni birisi export control provision. Bu export control maddesini qo'shib 2019 yılı 3. ay nima? 2019 yılı 12. ayının 3. günü 407 ovoz bilan ma'qullab buni yana senatga, Kengash palatasiga yo'llab bergan. Endi bu Kengash palatasiga 9 ayning 11-i ma'qullanib bo'lgan qonun loyihasini nemishga yana senatga qaytirdi degan savol kelishi mumkin. Bunun tüp sebebi bu House nusxası senat nusxasidan farqli bo'lgani uchun. Bunun başka şu vaqtida tushuncha berilgan. Bunu kanuni jarayonlarning talabiga binoan yana shu senatga qaytiradigan mushtaq majburiyatda bo'lgan. Endi qaytirilgandan keyin 12 ayning 3 kuni bu ovoz qo'yilib, ma'qullanib, House'da o'tgandan keyin, Avam palatada o'tgandan keyin buni senatga yo'llanib, o'tganki shu 5-6 ay vaqt ichida bu senatdagi xizmatchilar bilan House'daki xizmatchilar, yani Avam palatadaki xizmatchilar bilan Kengash palatadaki xizmatchilar bu ikki nusxani birlashtirish to'g'risida talash tortish, munozara ilib berib bugun kelgan chog'da bir maddani chiqarib o'tish bilan bularda bir kelishim o'tirg'i chiqib, yana bu export control maddasini chiqarib o'tib, bugungi ovoz berilgan nusxasini qaytadan nomer qo'yib ma'qullikda o'tkazdi. Endi bu nemishki bu export control meselesi bilan sanction meselesi, embargo meselesi bu senatga kelgandan keyin o'z bitta o'tmaydi. Nemishki buningki aslida shu nusxasi bo'yicha bugungi ma'qullashdan o'tmaydi degan savol kelishi mumkin. Bu en başta tanıştırılgan, yani 2019 birinci ayda tanıştırılgan nusxası bu Amerika'nınki senat Tashqi ishlar komitetining tavalligidagi masala bo'lgani uchun buni shu komitetning ovoz berishi, undan keyin o'rtaq ovoz berish bilan o'tkazgan. Lekin bu export control va sanction masalasi qo'shilgandan keyin bu bank komitetining tavalligidagi masalaga aylang'achqa bu murakkablashib ketib, buning nihoyat uzun vaqt ketadigan, anadaki nihoyatda jiq odamlarninki ko'p insonlarning ma'qullığı, fikr qatnashidan o'tadigan bir masalaga aylanganligini ko'z tutib,
ikki senator, Texas'ningki senatorsi Cumhuriyet Partisi'nin kelgan John Cornyn bilan Virginia'ningki Demokrat Partisiga tava bo'lgan Mark Warner ikkisi bu shu eksport kontrolini markaz qilgan yangidan bir qonun tanishtirdi. S-2972 numurluq. Bu o 2. ayının 4. yıl tanıştırıldı. Hem tanıştırılan ki bu 2. kanunumu, 2. Uygurlar münasebetlik 2. kanunu tanıştırıldı. Hem 3.'si bu yıl 3. ayda bu kanunsuz emgek silişini merkez kılgan yeni bir kanun tanıştırıldı. Hem de hazır hem de bu bugün ötken makullukta ötkeni birinci kıtım şu Senator Marco Rubio, Senator Bob Menendez, Congressman Chris Smith, Congressman Tom Suozzi tarafından tanıştırılan nuska. Yani birinci kıtım tanıştırılan kanun. Hem de bu kanunun ki hazırki bugün ötken nuskası mı? Yani azırak özgürüşler var. Mesela export kontrol kısmını çıkarıp deyip söküp çıkarıp etkenliğin ki bu o 2. ayının 3. günü senatga kelgan nusxasiga yana o'xshamaydigan bir ahvol chiqqani uchun hozir senatdan buni yana House'ga qaytirdi. Endi yana bundaq burunqidek ko'na masalalar o'tirg'i chiqish mumkinmi deb so'rashinglar mumkin. Mencha uning mumkinchilik biroz oz. Endi bugungi bu ovozi qo'yilgan nusxasi qaraydigan bo'lsak, Amerikaninki 100 senatorninki 70 senatori bununla co-sponsor oldu. Adette bir kanunun oturup çıkışı, münazır kılışı, avaz koyuluş için bunçilik himaye, bunçilik sponsorluk, bunçilik destek ketmeydi. Ötken kıtımkısta 50 yakın senatör sponsor olgan. Yani bugünkü nüskısıga 100 senatörünki 70'i sponsor buldu. Yani bu münahit bir yenilik. Amerika'nın şu kanun tüzüş tarihi de kamdan-kam uçuraydigan bir yeni bir vaqa deb qarashga bo'ladi. Bundaq 70 senatorninki sponsor bilan bu qonun o'tirib chiqargan ishlar kamdan-kam uchraydi. Endi yana bir narsa bu bugungi nusxasida biz shu yillardan beri Uyg'urlarning ismining yozilishi nashturlik bo'lib ketgani uchun matbuotlarda bir türlük, teşkilatlar bir türlük, bazı şahslar bir türlük aşna işletip ikiz besop ketkendikin bu o 2. ayının 3. günü bu Uygur kanunu senat qaytib kelgandikin biz şu nimelerle sözleşip şu ismini özgertişini teşebbüs qilgan Uygurlarning isminin yozilishini. Şundan lazım umumlaşkan UYGHUR yazılış imla qaydası boyunca bu özgertildi. Endi bundan keyin Amerikanın Kongressida buni qo'llangandan keyin boshqa organlarda mı asta-asta buni qo'llandi. Xabaringlar bo'lgandek dunyodagi mutlaq ko'p sondagi Uyg'ur faoliyatchilar, Uyg'ur tashkilotlar shu to'g'ri yazilish UYGHUR degan yazilish uslubi bo'yicha qo'llanadi. Lekin az qismdagilar o xata yazılışını, UIGHUR yazılışını işletip kelayotgan. Endi bu Amerikanın Kongressinin bu yeni pozitsiyada bo'lishi, bu hozirgi yazılışını qabul qilishmi bir tarixiy ahamiyati bor. Bundan keyin ham hukumat taraflaridan shu yazılışını qo'llanishi mumkin. Bu 2. ayının 3. kuni qaytib kelgan nusxasida qo'llangan ism bilan bugun qo'llangan ismidimi yana farqi bor. Hamda bugungi yeni ismi tunji qitim 2019'un 1. ay tanıştırılgan vaqtga ismga o'xshaydi. Uyghur Human Rights Policy Act. Bunu qisqartib UHRP Act deymiz. Bunun yeni nomeri qo'yildi. Shunday qilib endi bu qonun endi hozir yeni bir qadam bosqich jarayonga keldi. Endi bunun keyingi qadamiga ko'pchilik qiziqayotgan bir ahvol. Endi hozir endi nima bo'ldi degan narsa kelsak, endi bu sanatda o'tgandan keyin bu sanat nusxasi, yangi nusxasi yoki yangi nomeri bilan o'tirg'i chiqqan S-3744 nomerlik bu qonun loyihasi House'ga, ya'ni Avom palatasiga ovoz qo'yildi. Bu Avom palatasida endi buning o'tish nisbatimi cho'ng deb tushunaman, chunki bu o'tganki 5-6 ay vaqt ichida mening egallagan bu kongressdagi xizmatchilar bilan so'zlashish jarayonida egallagan ma'lumotlarga asoslanganda
bu iki taraf nayeti köp talaş tartış, nayeti köp münazire ötküzüş neticesinde bugünkü nüskün oturga çıkarlık üçün House tarafta çoğun tosqulluq uçurmaslık mümkün degenmişler köz qaraş var. Uçurgan takdirdimi endi hozirgi bu Washingtondagi siyosiy muhit nayeti evzel Uyg'urlarga nisbatan bir evzel bir ahvol ostida bo'layotgani uchun buningki her iki partininki bipartisan deymiz, her iki partinin qo'llashiga erishish mumkinchiligi nayeti cho'ng. Endi o'tgandagi 12 ayning 3-kundagi ahvolni qaraydigan bo'lsakmi, bu House'da Uyg'ur qonuniga nisbatan ijobiy bir qadam bosishning bo'lishini qiyos qilish mumkin. Chunki 435 milletvekilininki yoki congressman, congresswoman deyli. Bularninki 407 ovoz berib o'tkazgan shundaq bir qonun loyihasining ular qaytib kelsa, endi kichkina o'zgarishni hisob qilmagan chog'da ularning qarshi chiqidek bir ahvoli yo'q. Shunga bular qo'llash buningga ma'qullik ovozini berish mumkinchiligi aytib cho'ng. Undan başqa bu dünya hozir bütün faaliyetga tushib qolgan mushtaq bir mezgilda ko'pincha davlatlarda bu hukumatlar tartiblik bir xizmat elib berayotgan ahvol yo'q. Lekin bu Amerikaninki davlat sistemasi burunqi suhbatlarda ommaviy so'rinlardan buning ta'rif berilgan. Üçga bo'lib boshqaradigan mushtaq bir davlat sistemasi bo'lg'achqa bu hukumatninki ya'ni Prezident Trumpninki normal bir hakimiyetni, hukumatni mangdirib davom qilish uchun Amerika'nın kongresinden maliye imtiyazı yaratib berish kerak, onundakin tegishli qonunlarni chiqarish kerak. Şu anda bular texi xizmatni davom qilyotidi. Ba'zi davlatlarda hukumatlar bir xil faoliyatga chiqib qolgan ahvol bor, ammo bu Amerika hukumati texi ishlayotidi. Endi bu Amerika hukumatining hamda bu kongresidan qonun chiqaradigan, prezident ijro qiladigan, Oliy sud mahkamasidan uni nazorat qiladigan, tushuncha qiladigan mushtaq bir sistem bo'lgani uchun bu functioning bu sistemda eğer kongresden yeni bir kanunu tüzüp, avaz berip, köp sandık bilen prezident yetkizgen çağda mutlak köp sandık vaxtıda prezidentninki imzası bilen kanunga aylangan ahval var. Şimdi hazır bir yerde bu Amerika halkının içinde 70%'den artıq vatandaşlar cemaatçilikte Xitay hakimiyetiga nisbatan bir salbiy ko'zqarash shakllangan bo'lib hozirgi shu virus sog'lomlik masalasidan. Muşundaq bir siyasi muhitda, ijtimoiy muhitda bu kongressmenlarninki bundaq bir insaniyet, siyasi huquq, iyilik huquq, onundaki bexatarlik, bu yeni zamanda o'ttirg'i chiqayotgan bu qulluq sistemiga qarshi bir ijobiy pozitsiyada turishni qiyos qilish menimcha tez emas. Undan başqa bu hozirgi bu vaziyatda Trump hakimiyetiningki hukumatining Xitoyga bu davom qilayotgan, ko'rsatilayotgan pozitsiyasini aytdi qattiq bo'lgani uchun bu Prezident Trumpninki himoyachilari Milliy Majlis Kongressdagi bundaq bir qonunga ijobiy pozitsiya tutish mumkinchiligi cho'ng deb qarayman. Endi mushundaq bir ahvol ostida bu faqatlam bir vaqtlarla hal bo'ladigan, vaqtlam buningga bir natijani ko'rsatadigan bir ahvol bo'lg'achqa buni qachon, qaysi kuni House'dan avosiga berdi, qachon, qaysi kuni, qaysi vaqtda Prezident Trumpning ustiligiga keldi, buni aniq bir tushuncha berish ancha oson emas. Buni vaqt kelgan chog'da yana qayta tushuncha bersak bo'ladi. Lekin endi hozirgi yo'nalishda hozirgi bu kongressdagi millat vakillarininki, qonun tuzuvchilarininki qizg'inlik pozitsiyasi bu Sharq Turkiston Uyg'ur masalasidagi vaziyatning o'zgarmay kundan-kun yomonlashishi, undan boshqa Amerika-Xitoy munosabatiningki yiriklashish masalalari hozirgi bizning bu ko'z oldimizdagi masalalarga bir ijobiy bir maydonni o'ttirg'i chiqarish mumkinchiligi bor. Endi mushundaq ahvol ostida endi bu nimaga kelsak, endi buni mazmuniga kelsak, dastlabki nusxasidagi mazmun bilan hozirgi nusxasidagi mazmunda ba'zi negizlik masalalarda farq bor. Abay degandek bugungi tasdiqlangan, ma'qullangan nusxada tashqi ishlar ministrida alohida koordinator, alohida bir yuqori darajalik diplomatning Uyg'ur masalasiga mas'ul bo'ladi degan bu moddasini chiqarib o'tilgan. Bundaq bo'lishining sababi bu Tibetlarga Clintonning vaqtida shundaq
bir Tibet qonuni chiqarib, Tibetliklarga işte special coordinator degan bir imtiyoz bilan tashqi ishlar ministerida bir mas'ul xodimni bekitadigan işte bir qonun tuzgan, lekin u dastlabki bosqichda yaxshi davom qilib, shu Obama davriga kelgan chog'da ma'lum sabablar, uning sabablarini tushuntirish to'g'ri kelsa bu suhbat uzrab ketadi. U hokimiyat vaqtida Xitoyninki u shu amalda o'tagan kishiningki xizmat imtiyozini hurmat qilmaslik, undan keyin hukumatning u shu xizmatni shu kishiningki kasbiy mas'uliyatiga yetarli e'tibor berilmasligi sababidan u shu special coordinator positioni biraz bir arzimas o'ringa tushib qolgandek mushtaq bir ahvol tushgan ko'rilgani uchun bu Amerikaning kongressdagi Xitoy kuzatuvchilari bundaq bir positionni o'tirg'a chiqarishning o'rniga biz boshqa bir turdan buni hal qilaylik. Tashqi ishlar ministerida buni undaq bir simol xarakterlik bir o'rinni bekitmay amaliy ish qilaylik degan bundaq bir ko'z qarashni o'tirib qo'ygan. Mencha bu bir xato ko'z qarash. Oldingi hukumatda bo'lmagan narsa keyingi hukumatdan oqmaydi degan undaq narsa bo'lmaydi. Bu to'g'riliq ko'p talash tortish qildik. Kongressdagi xizmatchilar bilan munozara qildik. Ba'zilariga bu xato ishlayotganligini aytdik, lekin ularninki kursdagilari tashqi ishlar ministrligi ba'zi xodimlar buningki natibi darhol bo'lishi zarur bo'lgan bir masala deb qaralmaganligi uchun bu special coordinator positionni o'tgan yilgi nusxasidan chiqarib etgan. Bu yo'q. Ikkinchidan export control provision yo'q. ABMD'dan buning ayrim qonun chiqarilyotdi. Andan keyin buningdagi asosiy mazmunlar nima deganda, bu yerda men 4 nuqtani sizlarga yig'inchoqlab beray. Endi buningki bir narsa aydın bo'lishi kerak. Bu Amerikada chiqqan qonunninki Xitoyda ijro bo'ladigan nimasi bo'lmaydi. Bunda qonunlar ko'pincha vaqtida Amerikaning tashqi siyosatiga turtkilik, bexatarlik tuzumlariga, siyosatiga turtkilik, haydakchilik rol o'ynaydigan shunday bir qonun hisoblanadi. Endi bu qonunning ijroiti ko'pincha vaqtida Amerika ichida bo'ladi. Masalan, birinchisi halqılık tarafi bununkinki Xitoy bilan bo'lgan tashqi siyosatida Uyg'ur masalasini halqılık masala sifatida bog'lash. Hozirgacha bu Amerikaning sirtida yashaydigan Uyg'urlar bo'lsin, boshqalar bo'lsin, bu Amerika hukumatining doim Uyg'ur masalasini o'tirg'a qo'yib turayotgachqa Amerikaningki Uyg'ur siyosati bormidi, bog'o degandek tushuncha bo'lib qolgan bo'lishi mumkin. Unda narsa texi yo'q. Kerakli bo'lgan chog'da, zarur bo'lgan chog'da o'tirib qo'yilyotdi, ta'kidlanyotdi, lekin ayrim Uyg'urlarga qaratilgan tashqi siyosat, Uyg'urlarningki haq-huquqini program bo'yicha, strategiya bo'yicha hal qilish, uni o'tirib qo'yish, dialog qilish bundaq bir strategiya ve siyasi, diplomatik bir policy deyimiz, undaq bir US policy, Amerikanın siyaseti texi mevcut emas. Endi hozir qonun maxsus shundaq bir pozitsiyaning, shundaq bir siyasetin o'tirg'a chiqishini talab qiladi. Ve shundaq bir qonunning yangi chiqilishi uchun yetarli sharoitlarning hozirlashini talab qildi. Ikkinchisi, bu qonun Amerikanın prezidentini Uyg'urlarningki haq-huquqiga hürmet qilmagan, depsenli qilgan şəxs və organlarga viza və onların mal mülkini çekləş tədbirlərini qo'llanadigan shundaq bir məzmunu var. Endi bu yerda ko'pincha vaqtida bu viza bu sanction provision deymiz, bu viza cheklash, onundaki mal mülkini to'niltish, mal mülkiga qo'lini uzatishni cheklash degandek bu ishlar ko'pincha vaqtida chek hukumat, shu hukumatdagi Amerikaga kelishi zarur bo'lgan, Amerikada mal dunyosi bo'lgan hukumat amaldorlari yoki tijoriy shaxslarga qaratilgan bo'ladi. Bu nihoyatda muhim bir provision. Buning odatda deterrence effect deydi, oldin ilish ahamiyati icra bo'lish ahamiyatidan cho'ng bir madda yoki qonuniy imtiyoz deb qaraldi. Endi uchinchisi, Amerikaningki tashqi ishlar ministerini Uyg'urlarningki inson haqlari masalasi haqida muloyiza, tadqiqot ilib berilgan shaklda
doklad chiqarish. Bu dokladning negizlik mazmuni şu kanunsuz emgekke silinayotgan Uyg'urlarning ahvoliga qaratilgan bir modda. Endi üçüncüsü bu men aytdim bir muhim modda. Men buni qonun bir 24 varaq mundaq bir qonun, buningdagi bu tartib bo'yicha, moddalar bo'yicha emas. Men buni yig'inchoqlab, muhim yerlarni söküp chiqarib sizlarga tushuntiryapman. Endi bu yerdagi ma'vo üçüncü muhim modda bu nimeninki Amerika'nınki federal tekşiriş idaresi FBI deyimiz. Bunun Amerika'daki Uygur vatandaşlarınki kanuni hukukunu qo'g'dash. Bu yerda Xitoy hokimiyatining shu dunyoning har qaysi yerlarida yashayotgan, shu yerda vatandosh bo'lgan, shu yerda o'qiyotgan, shu yerda turmush qurgan, iyilik tiklayotgan shu Uyg'ur vatandoshlarning huquqiga hurmat qilmay, ularni xuddi hozirmi shu Xitoy tavallikida yashayotgan Xitoy garajlarlaridek muomala qiladigan, tahdid qiladigan, oilalarini jazolaydigan shunday ahvollar yuz berayotganlik sababidan bu Amerika hükümeti, bu Kongres bunu law enforcement deyimiz, kanunu icra qilish saqchi imtiyozi bilan Amerikadagi Uyg'urlarninki ijtimoiy siyosiy bexatarligini qo'g'daydigan, boshqacha turda aytgan chog'da Amerikadagi Uyg'urlarning ijtimoiy huquqiy bexatarligi ne qo'g'daydigan shunday bir mexanizmni o'ttirg'a chiqaryotdi. Bu yerda bu FBI nima ish qildi deganda, endi FBI'ni Kongressdan shunday ahvollarni tekshirib, bularga tadbirni qanday qo'llanyapti, buning oldini qanday ilyapti, mush to'g'riliq Kongressga doklad topshiradigan shunday bir majburiyatni bu qonun loyihasiga kirgizgan. Undan keyin yana birisi hamda bu Amerikadagi eng cho'ng istixborot organi deb qaralgan Director of National Intelligence deymiz. Bu davlat istixborot direktorligi. Endi bu qanday bir organ deganda, bu 11-sentabr voqeasidan keyin Amerikadagi 18 istixborot idoralarini, bu CIA'ni va boshqalarini o'z ichiga olgan istixborot idoralarini bu Director of National Intelligence NDI va DNI deb bu DNI'ninki xizmat tavalligi o'tkazib bergan. Endi mushu Director of National Intelligence DNI'dan bundan keyin Uyg'urlarninki ahvoligimi tegishlik vazifa topshirildi. Bu yangi qonun orqali. Masalan, bu DNI'dan nima ish qildi deganda, bu Amerikaning davlat bexatarlik direktori bu Uyg'urlarninki iqtisodiy bexatarlik masalalarida duch kelayotgan masalalarni va Amerikadan masalalarni va dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'ur musofirlarni, siyosatpanohlik tilaguvchilarni majburiy Xitoylarga topshirayotgan, Xitoy hokimiyatiga topshirayotgan ishlarni tekshirib, ularni kuzatib, tegishlik report tayyorlab Kongressga topshiradigan bir vazifa, birinchi cho'ng vazifa. Ikkinchisi, undan keyin bu Uyg'urlarninki hozir duch kelayotgan bu yangi zamon qulluq tuzumi deb qaralayotgan bu forced labor, qonunsiz emgak haqidagi istixborotlarni to'plab, undan keyin unimi tegishlik tadbir qo'llangan bo'lsa, tadbir qo'llangancha, qo'llanmagan bo'lsa, qo'llanmagancha buni Kongressga report qilib, buni qonuniy jihatdan hal qilishga material toplaydigan shunday bir modullar bor. Endi bunga bunda qarasangiz, bir anglashda darhallam ahamiyatini, darhallam qimmatini, darhallam bir o'zgarish tusini olib keladigan moddalarda ko'rmaslik mumkin. Yani bunu bundaq umumiy small xarakterdandoq yoki bo'lmasa strategiyalik masala tarafdan qaraydigan bo'lsak, bunun endi ijro bo'lgandan keyin bunun ahamiyatini asta-asta ko'rishga mumkin bo'lgan shunday bir moddalar. Endi hozir darhol sening hayotingga bundaq ta'sir ko'rsatdi, sening hayotingga bundaq ta'sir ko'rsatdi deb buningga kesib bir narsa deyish tez. Endi hozirgi bu ahvolda mana shunday bir qonun Uyg'urlarga bir tarixiy
tüs tarixiy siyosiy yo'nalishni keltirib chiqaradigan bir voqea deb qarayman. Endi buni boshqa davlatlar, Avstraliya deymiz, Kanada deymiz, Angliya deymiz, Yevropa Birliğidagi boshqa davlatlarmi bundan keyin endi Uyg'ur masalasini bir taraf qilish uchun shunga o'xshash qonunlarni o'tirg'a chiqarish mumkin. Chunki endi bu hozirgi virus krizisi bir yerga kelgandan keyin ma'lum darajada kontrollik darajasiga kelgandan keyin dunyo vaziyatdan o'zgarishga boshlaydi. Bu o'zgarishda bu masalalar nerede o'rin oladi, davlatlar qanday pozitsiyada turdi, hozirgacha sovuq turayotgan, ko'masayotgan, sukut turayotgan hukumatlar qanday pozitsiyada turdi, buni faqatlam vaqtlam bizga tushundirdi. Şu an buni ilqi mazmunni olgandan keyin bu qo'shib ketgidek bir narsa yo'qkan-ku degan ko'z qarashda bo'lmasliginlar kerak. Buningki tafsilotini texmi vaqt chiqarib o'qiyman desanglar, bu 24 varaqlik mishda bir tafsili yozilgan bir qonun bu. Jiq emas, Uyg'ur qonun desa bir qomusdek yuz necha varaq yozilgan narsa o'xshaydi deb o'ylab qolishinglar mumkin. Hozir Amerika Kongressida mavjud bo'layotgan 3 qonunning birinchisi shu. Uyghur Human Rights Policy Act, UHRP Act. Bunun nomeri S3744. Buna şu Kongressning web saytiga kirib, hozirda chiqmadi. Bugun buni bizga Kongressdan beri e'lon qilindi. E'lon qilingan nusxasini resmiy şu Kongressning web saytidan ko'ra olishingiz mumkin. Endi qolgan masalalarni keyingi yana ichki qonun to'g'risidagi munoyizalar, taraqqiyotlar o'rtaga chiqqan chog'da yana tekrar tushuncha berishimiz mumkin. Lekin bu UHRP Act to'g'risidagi darhol tushuncha berish tegishli masalalar shunchalik ham yig'ib aytgan chog'da hozir Amerika Kongressida mavjud bo'lgan 3 qonunning birinchisi 12 ayning 3-kuni tasdiqlangan nusxaninki o'zgartirilgan nusxasi. Endi buni hozir bugun san'atdan o'tkazib House'ga yo'llab berdi. House'dan o'tgandan keyin prezident imzo qo'ydi. Imzo qo'ygandan keyin rasmiy qonunga aylanib ijroiyat bosqichiga keladi. Buni o'tish mumkinchiligi mencha aytib cho'ng. O'tgandan keyin qanday yangiliklar o'tirg'i chiqadi, sizlarga tasvirlab bergan modullar bo'yicha buni ijroiyatini ko'ramiz. Hamda shunga bu tarixiy bir o'zgarishga nisbatan ijobiy ko'z qarashda bo'lishinglarni tavsiya qilaman. Bugünkidek shunday bir nozik siyosiy vaziyatda 70 senatorninki himoyasi bilan bir qonunninki Amerikaning senatida siyosiy jihatda birlik kelolmaydigan ikki partiyaninki shunday bir masalada birlik kelishimi bir mo'jiza va bipartisan deymiz. House olsun, Senate olsun bugün kadar Uyghur meselesi kelganda bipartisan partiya chegarasi aramaydigan, ideologiya aramaydigan müştaq pozitsiya davom qilyotdi. Sizlarga ko'p rahmat.